Xullas, bu biznes haqida ayrim insonlar bu biznes yolg'on, 1-2 yilda buncha katta daromad olish mumkin emas, bu yolg'onchilarning uydirmasi deyapti. Shu gapga nima deysiz? Rostmi? Albatta. Keyin yana ayrim insonlar esa 6 oyda buncha million topdim, 1 yilda Malibu oldim deyapti. Bu gapga nima deysiz? Shu gapga nima deysiz? Ehe, mana bu begumizga e'tibor bering, chuvacha. Mana bitta savolim, begumizni sifat darajasi qanday holatlarda, masalan, YouTube'da ko'ryapmiz, kimdir uyida somon ustida boqyapti. Mana sizniki, mana katta bir firmada betonda ichida. Aziz do'stlar, kimda-kim begumiz bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, faqat cheriz onlayn ham qabul qilasiz. Biroq telefon qilasizda, menga mana shuncha begumiz yetishtirib bering deb aytsangiz, mana ko'rdingizmi, mana xonalari ham bor. Mana begumizlar bor, mana sizni biznesingizga yordam beradi, do'st. 05 elakda aylangan begumiz. Eng sifati mana, sifat mana shunday bo'ladi, mana shu 200 kvadratdan ziyod joyini bir vaqtda o'zida klient kiradigan bo'lsa, hozir 200 milliondan ziyod pulga sotish mumkin. Bolalar qarang deydi. Qopki pantoni yig'ib, mana shundan begumiz hosil. Begumiz biznesingiz bilan boshlayman deganlarga juda ham qiziq video bo'ldi. Hatto 3 million, 4 million pul tikasizda. Mana bu tomonda boy ko'rganingizdek 250 millionlik begumiz urug'larini sotishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bilasizlarmi, biz qayerdamiz? Biz Aydarko'lning yonidamiz. Do'stimizning begumisi bor ekan. Begumisni tanishishga keldik, ya'ni sizlarga ma'lumot berishin keldik. Mana do'stimiz tanishtiradi. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, kayfiyatlar yaxshimi? Hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari hamda Xurshid Obzor kanalining obunachilari. Mana bugun o'sha Jizzax viloyati Anasoy tumanida begumizga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida mana shu begumizni yetishtiryapmiz. Xudo xohlasa tumanimiz, viloyatimiz, qolaversa respublikamiz, o'sha keyinchalik ham o'sha maqsad qilganmiz, respublikamizdan tashqari qo'shni davlatlarga ham, qo'shni davlatlarga ham eksport qilishni rejamizga kiritib qo'yganmiz. Ya'ni begumiz nima? Begumiz bu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarini o'zimizning mahalliy o'g'itga solish natijasida o'sha mahalliy o'g'itni Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari qayta ishlash natijasida hosil bo'ladigan o'g'it o'sha begumiz deyiladi. Hurmatli do'stlar, hozir ijtimoiy tarmoqda kuzatib turibmiz. Har bitta vodiy tomonda begumiz haqida juda ham ko'p ma'lumot bor. Biz lekin Jizzaximizda begumiz hali juda ham kam. Men endi aytib o'tmoqchiman, ko'pchilik qiziqadi. Begumiz bilan shug'ullansam daromad olamanmi? Bu qanday ish? Oson ishmi yo murakkab ishmi? Degan savollarga hozir mutaxassisimiz javob beradi. Qani, siz nima deysiz? Albatta, endi bu sohani hamma ham shug'ullana olmaydi. Chunki erinchoq insonlarga emas bu ish. O'sha boshlab qo'yib, bo'lmas ekan deb tashlab ketishim to'g'ri kelmaydi. Bu ishni o'sha maqsad qilib, o'z oldiga maqsad qo'yib, o'sha boshlagan insonlar deb ko'ryapmiz, o'sha yaxshi yuqori natijalarga erishyapti. Ikkin ko'proq ijtimoiy tarmoqda ko'ribsiz, vodiy tomonda ko'pchilik hovlisiga qilgan begumizni. A bunga siz nima deysiz? Mana misol uchun hovlida qilganlar bilan buni farqi nimada? Ya'ni misol uchun hovlida qilsa qanday noqulaylik bo'ladi, sasib ketishi mumkin begumiz. Buni hidi chiqmaydi, ya'ni go'ngda bir yuvib tashlanib. Yuvib tashlanadimi go'ng? Tashlanib, ustiga Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari solingandan keyin albatta buni ustidan karakamiz hidi keladi. Amerikalik karakamiz hidi keladi. Bu ya'ni dollarda. Albatta. Keyin xullas mana shu hozir go'ng, to'g'rimi? Usti go'ng. Bu yangi tashlagan uchun bu yerda hozir chuvalchanglarimiz kamroq. Endi o'sha 1 oy 2 oydan keyin bu yerda ham o'sha boya ko'rganingizdek yuqori zichlikda chuvalchanglar. Shunda bu o'shanda go'ngni ichiga chuvalchanglar joylashtiriladimi? Go'ngni ustiga chuvalchanglar tashlanadi, o'zlari kirib ketib ishlab ketaveradi. Go'ngni qayerdan olasizlar bu go'ngni? Go'ngni o'sha qo'ni qo'shnilarimizga sotib olyapman. O'zimizda mana mollarimiz bor, o'sha mollarimizdan chiqqan go'nglarni o'zim qayta ishlab. Misol uchun chuvalchang biznesi bilan shug'ullanadiganlar necha xil pul tiksa bo'ladi, necha kvadrat bo'lishi kerak boshlanish? Endi hamma har qancha bo'ladi. Men boshlaganimga 8 oy bo'ldi. Mana shu 8 oyda mana shuncha 200 kvadratdan oshib ketdi uchun. 2 kvadratdan boshlaganman boshlanishidan. Qancha pul sarmoya qilish kerak chuvalchang biznesi bilan shug'ullanish uchun? Endi hamma har qancha anaqa qilish mumkin. Misol uchun 1 kvadratdan boshlasang bo'ladi, keyin 1 kvadratdan boshlayotgan bo'lsa bu 6-7 oyda o'sha daromadga kirish mumkin 1 kvadrat bilan. Misol uchun 5-6-10 kvadrat qilayotgan bo'lsa 3 oy 4 oygacha daromadga kirib ketaveradi. Necha pul tikishim kerak men shug'ullanmoqchi bo'lsam? Agar o'zi shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, aytyapmanku, o'z xohishingizga qarab tezroq daromadga kiraman deb aytgan bo'lsangiz, ko'proq olsangiz
Kıbrak. Ne çıkıldın başına? 10 milyon mu? 15 milyon mu? 5 milyon mu? 2 milyondan başlasanız bu. 2 milyondan başla. 2 milyon pulum var. 2 kvadrattan başlasanız bu. Ha, 2 kvadrat. 2 kvadrattan başlayalım. Ha, bir şimdi demek başlanış için 1 kvadratta 1 milyon harcatmak gerek ketadi. Siz 2 kvadrat çuvalcan alasız. 2 kvadratta 20 kvadrat joyga taşlaydı. Taşlaydı. Yani 2 metrege 10 metr. Ha, keyin gün sotib olish kerak. Gün sotib olish kerak. Gunni ustiga çuvalcanni tashlash kerak. 3 oyda agar çuvalcaningiz yaxshi zichlikda bo'lsa, 3 oyda mana begumiz holatga keltirib qo'yadi. Va sizda 3 oy ichida 20 kvadrat çuvalcan bo'ladi. 20 kvadratda ya'ni 200 kvadrat yo'shingiz bo'ladi. 200 kvadratga. Tushunarli. Hurmatli do'stlar, mana begumizni bu molxonasiga keldik va qani ishlash jarayoni qanday bo'lyapti? İşler jarayoni begumizlar mana shu yerda yetishtiriladi. Keyinchalik hamkorlarimiz bo'layotgan bo'lsa, bu taraflarga ham o'sha begumizlarni hamkorlarimiz bilan kelishgan holda qilaveramiz. Hurmatimiz, bemalol telefon qilishingiz mumkin, telefon nomerini qoldiramiz va qani ish jarayonini gapirasiz. Bu tomonda mana bu begumiz tayyorlanadigan joyimiz bir. Bu begumiz tayyorlanadigan joy. Begumiz tayyor bo'lgandan keyin u yerda o'sha zagotovka qilinib, sotuv jarayonlari u tarafda bo'ladi. Ketdik, o'sha yerga boraylikcha. Do'stlar, mana ya'ni kabinetchalar bor. Bu yerda har bittangiz o'zingizni begumizingizni joylashtirsangiz bo'ladi. Faqat onlayn orqali ketadigan xarajatlarini gapirasizlar. Va sizlarga juda ham sharoiti zo'r bo'lgan firma, gunglar ham o'zlaridan, hamma narsa o'zlaridan bemalol bu begumizni shug'ullansangiz bo'ladi. Xo'p. Bu tomon sal qorong'iroq. Mana begumiz tayyori, mana sotuv holatda, mana telefon nomerlari, hamma yo'q bor, mana begumiz. Xo'p, mana. Buni klass nech pul dediz? Buni klass hozir 2 kilolik zakaz berilganlarga tayyorlab qo'yganmiz. Yana o'sha tayyorlash jarayoni bo'lyapti. Mana Arnasoy begumiz firma. Va bu tomonda begumizni tayyorlanadi. Do'stlar, qisqa qorong'iroq bo'lib qoldi. Mana shu 05 elakda ilangan begumiz. Eng sifatman, sifat mana shunday bo'ladi, mana. Albatta mana. Namliklari joyida, mana qisqaningizdan keyin hidi yo'qmi buning? Hidi umuman hidi yo'q. Ya'ni yerda hidi keladi uning. Sifatli begumizdan o'sha yerda hidi keladi. Ya'ni bu go'ngda hidi kelmaydi. Va bu elaklangan holati. 05 setkada, mana bu karavat setkada ilangan. Bular zagotovka. Bu mana bu karavat setkada ilanganligi. Yo mana bu tomonda masalan bu tayyor go'ngda olib kelasizlarda, mana bu tomonda elab, mana bu tomonga pakovka qilib, mana bir klassini 2 mingdan sotishadi, to'g'rimi? Klassini 2 ming. Mana. Ha, mana shunaqa samali bo'ladi, do'stlar. Boshqa nima bo'ladi? Endi nima deysiz? Bu yerda tayyor bo'lgandan keyin, bu tarafga o'tkazib, zagotovka qilamiz. Qoplamani zagotovka qilamiz, kecha 20 qop beraylamiz, zagotovka berib. Siz qanday foydasini sezyapsizmi? Albatta foydasi sezilyapti. Sezilyapti? O'sha boshlagan paytlarimda o'sha minusda edim, hozir plusga kirib, o'sha mali bo'lmasa ham boshlanishiga o'sha xudo xolasa, ha, olgan vaqtingizda telefon qilasiz, mana haqiqatdan ko'rsatib beramiz, haqqoniy. Mana do'stlar, nima deymiz, mana juda ham katta firma, kimdan kim begumiz biznesga shug'ullanmoqchi bo'lsa, do'stimizga telefon qilib qolasizlar. Albatta sizlarga yoqadigan video bo'lib qoldi deb o'ylaymiz. Shu begumizga qiziqadigan o'sha obunachilaringiz bo'lsa, yoki bo'lmasa o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib turib, o'sha mana shu begumiz sohasiga qiziqadigan insonlar bo'lsa, mana shu hamkorlikka mana shu bizdan yana beramiz aka. Ya'ni qanday bo'ladi hamkorlikda, o'sha mendan 10 kvadrat chuvalchan oladi. Mana shu yerda 1 yil bemalol ishlatadi. Mana bu tomonda Aydarko'l, suv muammosi qanday bo'ladi? Suv 200 metrdan latok o'tgan, latokka ishlangan qilib mana shu yerga bemalol shug'ullansa bo'ladi. Agar hozir qiziqadiganlar bo'lsa, hozir boshlasam o'sha 3 kun ko'rak chiqani ichkarini tayyorda. Go'ngda turibdi. Suv muammosi bo'lmaydimi? Suv muammosi. Mana bepoyon dala, mana tayyorgina molxona. Mana sharoitlar bormi? Sharoitlari sharoit bo'lgina faqat go'ng kerak, to'g'rimi? Usti yopiq bo'lishi kerak. Go'ng kerak, mana usti yopiq. Mana bu yerlarda go'ng bilan turibdi mana. Bu yerda qishda mol bog'langan. Qishda mol bog'langan. O'sha hozir turibdi. Bitta namlab ustiga cho'lchanglar tashlaymiz. Mana bu tomonda ham joylar bor. Nechi kvadrat mana shu yerda o'zi? Endi kvadratini buni hisoblab ko'rmayapman lekin. Qancha kvadrat bor bu yerda? Ha, bu yerda bir 150 kvadratdan ko'p bo'lmaymi-chi? 150 kvadratdan ko'p. Ha, mana bemalol hamkorlarga taklif etib qolamiz. Manzil Jizzax viloyati Arnasoy tumani, Gulbahor Musayev. Ha, pastda telefon raqamini qoldiramiz.
Bo'ldimi? Mayli do'stlar, hammaga omad.